Bir farzandsiz ayol uyida ilon boqardi. U hammaga iloni juda o'ziga vafodor ekanligini, hech qachon yolg'iz qo'ymasligini, hatto u bilan yashab, farzandsizlik ham sezilmasligini, kechalari ham yonida yotishini aytib maqtanardi. İlon katta bo'lgan sari ayol uni bo'yniga osar, bo'yini qarichlab juda quvonardi. Kunlarning birida ilon kasal bo'lib qoldi. Ayolning ko'ziga dunyo qorong'u bo'ldi. Chunki ilon farzandidek bo'lib qolgandi. Multrab yotgan iloniga ovqat bersa emas, faqatgina yoniga uzun bo'lib yotib olgancha bosh ko'tarib dumigacha qarab qo'yardi. Ayol hayron bo'ldi. Balki u farzand tug'ishni istayotgandir. Balki uning o'limi yaqindir. Balki mendan xafadir, deb o'yladi ayol. O'sha kuni ayol uzoq qishloqda yashaydigan ilonbozni oldiga bordi va "Ilonim hech narsa yemay qo'ydi. Ko'rib bersangiz", deb iltimos qildi. "Men usiz yasholmayman axir. U men bilan 5 yildan beri birga yashab, farzandimdek bo'lib qolgan", dedi ayol. Ilonboz ilonni ko'zdan kechirdi. Hech qanday kasallik alomatini ham, ko'payish belgisini ham ko'rmadi. Ilon yolg'izlikdan siqilib qolgan ham emasdi. "Maylimi totishlik vaqtigacha uyingizda qolsam?" so'radi ilonboz. Ayol rozi bo'ldi. Ilonboz ilonning harakatlarini sinchiklab kuzatdi. İlon kravatdan osilib, cho'zilishni mashq qildi. Keyin bukilib bo'shasha boshladi. Ayol ilonning yoniga yotganda ilon uzala tushib yotib, boshini ko'tarib, atrofga termildi. Buni ko'rgan ilonboz qo'rqib ketdi. Chunki ilonning takrorlayotgan harakatlari oshqozonni bo'shatish harakatlariga o'xshab ketardi. Ilonboz ayolni chaqirib, "Iloningiz kasal ham emas. U ko'payishni ham xohlamayapti. U sizni yutishga tayyorgarlik ko'ryapti. Men uni kuzatib shu xulosaga keldim. Har yoningizga uzala tushib bosh ko'tarayotganida tushundimki, u sizni bo'yingizni o'lchayapti. Ovqat yemayotganini sababi esa katta o'ljaga oshqozonidan joy bo'shatyapti. Tezlik bilan undan qutuling", dedi ilonboz. Ayol bu gaplarga ishonmadi. Lekin ilonbozning gapiga kirib, uni hayvonot bog'iga topshirdi. Hayvonot bog'iga keltirilgan ilon o'sha kuni og'irligi odam vazniga teng bo'lgan zebra bolasini yutib yubordi. Bundan xabar topgan ayol o'zi boqib katta qilgan iloniga yem bo'lishiga bir baxya qolganini o'ylab qo'rqib ketdi. Ertasiga ilonbozni topib, unga rahmat aytdi.